Beklənəvik. Takımım ko'rasanmi? Takımım artık Cristiano, Messi, Lobotka, Pedro, Vini, Lewandowski, Rodrigo, Bellingham, Rabiot, Onana, Stajok, Kamavinga, Carvajal, Mancini, Donnarumma. Ko'rasizlarmi? Men tarkibimda farq ekan akamda ham ko'p. Kurtuaz. Kurtuaz, Kurtuaz. Bolalar, mana shu bilan o'ynayman. Mana shu bilan o'ynayman. Cristiano. Yoraman. Ishoninglar, ishonmasang eshikka chuqurchanga tushib ket deydi-ku bolalar. Oldim, yaxshi. Lewandowski emas. Endi kimga tashlaymiz? Albatta Rodrigoga. Xavfli vaziyat, ajoyib zarba, kutilmagan zaif bo'ldi. Ay. Yana mana otayotganda out bo'lardi. Baribir ham out bo'ldi. Oy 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 oy. Xavfli vaziyat, kutilmagan zaif. Oltin. Bolalar, hozir to'ynamiz. Katta o'ynayapsan? Ana bo'lsa to'ynab. Ana bitta bosib qo'ysa. Uy, Podkatib berar. Rabiotga sariq bilet bolalar. Bini bossa olib qo'yar. Bini bosib turamiz. Bilat ular gollarda kechiringlar bolalar, men baribir ulardan zo'rman. Ishonmasang eshikka chuqurchanga tushib ket mana. Ishonmasang eshib ket bo'lasizlar hozir. Men tarkibim ularga zo'rku, shundaymi? To'ppa-to'g'ri shunday. Gap tarkibdan emas, o'ynashdan. Gap tarkibdan emas, o'ynashdan. O'ynayapman-ku. Buni asab ketyapti Abdurahmon. Lewandowski urdi. Lewandowski, Luka Modric, yo'qda Luka Modric. Ko'rishyapmiz sizlar bilan Shahrombek. Yangigina videomga xush kelibsizlar. Bu videomiz dilasi bolalar. Dilasini men legendaman. Hech kim meni yutolmaydi dilasida. Gapiraver, osi gapir. Farq kim yutadi? Allab o'tiribdi. Farq kim yutadi? Javob men yutaman. Lekin bitta farq ana o'rdanligiman. Kim? Shodiyo ana Ruxshon opam bilan anadan. Nima edi? Sodiya opamdan. Ma Vinisi dunyo. Bitta Shodiyo opam bilan Kamol opamdan yengilman. Kim edi? Kamol opam. Bolalar Ketdik, o'ynab turaylik. Nima qilamiz? Tomosha qilamiz. Bolalar. Vinicius. Blöd, Vinicius olga borgan, Vinicius. Lekin sen oldindasan, do'stim. Hozir tashlaymiz. Yana bir tashlaymiz Lewandowskiga. Atilib orqasidan bordim-da. Qopishtirdi meni. Bolalar. This is Lewandowski. Lewandowski. What an opportunity! Stunning save there. Oh, well intercepted. Bolalar menga dilasi o'ynash mumkin emas. Vyetnamda hech qancha o'yin o'ynash mumkin emas. Hatto telefon ko'rish mumkin emas. Chunki ko'zi ko'r. Ko'zi ko'r. Ko'zi ko'r. Alab o'tiribdi. Ko'zi ko'r. Ko'zi ko'r. Ko'rmayapti bu, ko'rmayapti. Ko'r bu. Ko'rmayapti, ko'ryapti. Qanday? Ko'r bu, ko'zi ko'r. Hozir shahrim chapaloq qilib qo'yaman. Great run by Lewandowski. Gol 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 gol. And it's back to the keeper. Hozir bir narsa qilib. Bolalar. Play to his teammate. Bitta odam asabim ketyapti. A bilan boshlanadi. Ismaning boshi. That was a bad pass. Men kishi Farqat Kifa Abdurahmon ka. F legenda. E F legenda. Ana legenda R R It looks like they're Ronaldo going to K win the game. Ana X yumshoq X Husanov. Wins the ball. Gets it to safety. Nima edi? Nima edi? F avtomatga aylanadi. Oh, there's an opening here. That's well out by the defence. Katta F. A Foden. golden chance. Foden. Great reflexes. Bolalar. from the keeper. Ana o nima edi? Hozir Levandovski o'rniga Ronaldo keldi. Ishonmasang eshib ket, chuqurchamga tushib ket mana. Ishonmasang eshib ket, chuqurchamga tushib ket. Levandovski qizil, Ronaldo yoshil. Qizil. He dribbles the ball forward. Yeke. He's putting in a player of the match performance. And the referee Yutdim! calls time on this exhibition game. Vallahi yutdim! Yutdim! He's Bo'pti, been keyingi videomizda ko'rishamiz. Bolalar.